Bilasiz, bugun mamlakatimizda iqtisodiyot va infratuzilmani rivojlantirish dolzarb loyihalarni mablag' bilan ta'minlash maqsadida faol investitsiya siyosati olib borilyapti. Masalan, 2017 yildan boshlab barcha manbalar hisobidan 716 trillion so'm yoki oldingi davrga nisbatan 2 baravardan ziyod investitsiyalar o'zlashtirilgan. Shundan qariyb 27 milliard dollarni xorijdan jalb qilingan mablag'lar tashkil etadi. Bular, aziz vatandoshlar, shunchaki raqamlar emas. Ularning har birining ortida minglab yurtdoshlarimizning taqdiri turibdi. Agar aytish mumkin bo'lsa, 100 minglab fuqarolarimizning rizq nasibasi, farovon hayoti, orzu-istaklari mana shu raqamlarda o'z ifodasini topgan. Shunday ekan, bu ma'lumotlar hammamiz uchun albatta ahamiyatli. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 24 iyun kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida shu yo'nalishdagi ishlar tahlil qilindi. Investitsiya va eksport sohalaridagi ishlar natijadorligini oshirish yil yakunigacha bajarilishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalar muhokama qilindi. Osiyo taraqqiyot banki 2021 yilda O'zbekiston yalpi ichki mahsulotini 4% darajada o'sishini prognoz qildi. Jahon bankining so'nggi tahlillariga ko'ra, joriy yilda mamlakatimiz iqtisodiyotining o'sish sur'ati 4.8% gacha teng bo'ladi. Xalqaro valyuta jamg'armasi ekspertlari prognoziga ko'ra 2021 yilda iqtisodiy o'sish 5% atrofida bo'ladi. Boshqacha aytganda, O'zbekiston iqtisodiyoti kuchli o'sish trayektoriyasiga qaytmoqda. Xalqaro moliya tashkilotlar fikricha, bu iqtisodiy jonlanish iqtisodiyotimizga kiritilayotgan investitsiyalar hajmi bilan bog'liq. AQShning 900 ming adatda chop etiluvchi jahon ishbilarmonlik va ekspert tahlilchilar doirasida katta obro'ga ega Forbes jurnalining elektron nashrida sharhlovchi Kenneth Rapozaning O'zbekistondagi iqtisodiy islohotlarga bag'ishlangan maqolasi e'lon qilindi. Sharhlovchining fikricha, prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatni butun dunyoga ochib berdi. Bugun O'zbekistonda bozor liberalizm va ochiqlik siyosati ishonchli tushunchaga aylanmoqda. Shu boisdan uzoq muddatli samarali hamkorlik uchun sarmoyalar kiritilmoqda. Londonda joylashgan Star John Capital O'zbekistonda imkoniyat mavjudligini ko'rgan kompaniyalardan biri. Ular Venture jamg'armasini tuzdilar. 6 ta mahalliy texnologik kompaniyalarga 10 million AQSh dollari sarmoya kiritdilar va yana 2-tasi ishlab chiqish jarayonida turibdi. Investor sifatida biz uchun takliflar juda ham jozibador va O'zbekistonda sarmoya kiritar ekamiz, mamlakatdagi barqarorlikka ishonchimiz komil, deydi kompaniyaning investitsiyalar bo'yicha direktori Aleks Brunton. Albatta, investorlar ishonch va kafolat bor mamlakatga intiladi. Bugun davlatimiz rahbari mamlakatimizning investitsion jozibasini namoyon etish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solmoqda. Iqtisodiy va infratuzilmani rivojlantirish, dolzarb loyihalarni mablag' bilan ta'minlash maqsadida faol investitsiyaviy siyosat olib borilmoqda. Tahlillarga ko'ra, 2017 yildan boshlab barcha manbalar hisobidan 716 trillion so'm yoki 83 milliard dollar miqdordagi investitsiya o'zlashtirilgan. Taqqoslash uchun bu oldingi davrga nisbatan 2 baravardan ko'proq. Investitsiyalarning qariyb 27 milliard dollari xorijdan jalb qilingani ham mamlakatimizning sarmoyadorlarga qiziqarli imkoniyatlarni taklif etayotganini anglatadi. Eng asosiysi, investitsiyalarning deyarli 65% sanoat va infratuzilma loyihalariga yo'naltirildi va siz guvoh bo'layotgan mana bu sanoat quvvatlari paydo bo'ldi. Agar raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 4 yilda 441 trillion so'mlik 47 mingdan ziyod yirik, o'rta hamda kichik loyihalar ishga tushirildi va 680 mingdan ziyod yangi doimiy ish o'rinlari yaratildi. Natijada esa so'nggi 4 yilda mamlakat yalpi ichki mahsuloti tarkibidagi sanoatning ulushi 25% dan 33% ga oshdi. Sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi esa 1.3 baravarga o'sdi. Shuningdek, so'nggi 4 yilda mahalliy sanoat, qishloq xo'jaligi va servis sohasidagi loyihalarni amalga oshirish uchun 100 trillion so'm investitsiya yo'naltirildi. Tahlillarga ko'ra, ajratilgan har bir milliard so'm evaziga Namanganda 12 ta, Andijonda 11 ta, Navoiy va Sirdaryoda 8-9 tadan yangi ish o'rni yaratilgan. Bu ko'rsatkich Buxoro, Samarqand va Xorazmda 6-7 ta, Qashqadaryo va Farg'onada 5 taga to'g'ri kelgan. Qoraqalpog'iston, Jizzax, Surxondaryo, Toshkent viloyati va Toshkent shahrida esa atigi 3-4 tani tashkil etgan. 24 iyun kuni prezidentimiz raisligida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida investitsiya va eksport sohalaridagi ishlar natijadorligi chuqur tahlil qilinib, yil yakunigacha amalga oshirilishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalar atroflicha ko'rib chiqildi. Davlatimiz rahbari sanoat tarmoqlari va hududlardagi mavjud zaxiralar, ularni ishga solish masalalariga alohida to'xtaldi. Olib kelingan har bir dollar xalqimizga, hududlar va tarmoqlarga o'zining ijobiy natijasini berishi kerak. Investitsiya va eksport bilan shug'ullanmagan hokimlarning kelajagi yo'q, dedi prezidentimiz. Har bir kelgan dollarni davlatimizga
پایدست نما بوله یابد. خنچه اش جای یارت لی یابد. خنچه رقابت برداش محصولات چکاره یابد مسکر. یعنی سوالگه خم ممیز جواب تابش مسکر. هر بر ولایت حاکم بگن ایت بیاردی. آخر گیلرده نیچی میلیون dollar investitsiya kelgan korxonalarga o'zi sizlar borasizlarmi yo'qmi borsalaring mana ko'pi 50% hajm bilan ishlayapti shularda hammasini joy-joyiga qo'yish bo'yicha ularda hisob-kitobi ularga ko'mak yordam aylanma mablag' bino gaz elektr energiya va hokazo muammolarini kimdir shug'ullanadimi yo u tadbirkor o'zi bilan qolib ketdimi yoki tarmoq o'zi bilan qolib ketdimi Shuning uchun bugungi yig'ilishda ikkita muhim masala, ya'ni iqtisodiyot rivojiga investitsiya va eksportni ko'paytirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar, dastlabki natijalar va yil yakuniga qadar amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalarni tarmoq bo'yicha, hudud bo'yicha muhokama qilishimiz kerak. 2017 yildan boshlab barcha manbalar hisobidan 716 trillion so'm yoki 83 milliard dollar oldingi davrga nisbatan 2 barobar ko'p investitsiya o'zlashtirildi. Shundan 26.8 milliard dollarini xorijdan jalb qilingan mablag'lar tashkil etadi. To'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar 10.6 milliard dollar, davlat kafolati ostidagi loyihalar uchun 8.4 milliard dollar. Kafolatsiz kreditlar 6.6 milliard dollar, bank va korxonalarning xalqaro obligatsiyalari 1.2 milliard dollar mablag' jalb qilindi. O'zlashtirilgan investitsiyalarning qariyb 65% sanoat va infratuzilma loyihalariga to'g'ri keladi. Natijada so'nggi 4 yilda mamlakat yalpi ichki mahsulot tarkibida sanoatning ulushi mana eng katta harakatim sanoat yana bir marta 25% dan 33% gacha sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi esa 1.3 barobarga o'sdi. Ushbu davrda 47 mingdan ziyod yirik va o'rta kichik loyihalar ishga tushirilib, 680 mingdan ortiq doimiy yangi ish o'rinlari yaratildi. Shuningdek, so'nggi 4 yilda mahalliy sanoat, qishloq xo'jaligi va servis sohasidagi loyihalar amalga oshirish uchun 100 trillion so'm 10 milliard dollar investitsiya yo'naltirildi. Aytish oson, lekin mana shunday natijaga erishdik biz. Lekin ushbu investitsiyalarning barchasidan ham samarali foydalanyapti deb bo'lmaydi. Hisob-kitob qilishimiz kerak. Har bir olib kelgan dollarimiz xalqimizga, joylardagi hududga va tarmoqqa o'zini ijobiy natijasini berishga xalqimiz yangilik kutayapti. Agar tumanlarda ham vaziyat o'zgarganda edi, qancha ishchi joyi bo'lardi? Qancha mahsulot eksport bo'lardi? Investitsiya bilan eksport bilan shug'ullanmagan hokimlarda kelajagi yo'q. Pastda agar iqtisodiy kompleks ishlaganda edi, bu masalalar tezroq ijobiy hal bo'lardi. Bundan buyon tarmoq va hududlarga imtiyoz va preferensiya berilganda nafaqat investitsiya hajmi, balki yangi ish o'rinlari tashkil etish ham asosiy mezon bo'ladi. Agar investitsiya bilan eksportni ko'paytirmas ekanmiz, rivojlanish bo'lmaydi. Paxta bilan xalqni boqolmadik-ku, xalqni 1-2 bo'lmadik-ku. Endi dunyo qarashni o'zgartirib, viloyat hokimi hisob-kitob joyiga qo'yayotgan vaqt keldi hozir. Nimaga uyg'onmaysizlar? Yangi mexanizmga ko'ra, endi investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi viloyat hokimlari bilan birga har bir tuman va shaharda sanoat bo'yicha ishga solinmagan imkoniyatlarni aniqlab, manzilli investitsiya loyihalarini ishlab chiqadi. Investitsiyadan to'g'ri foydalanish va faol investitsiya siyosat yuritgan davlatlar albatta qisqa muddatlarda taraqqiy etgan davlatlar qatoriga qo'shilishgan. So'nggi yillarda, xususan 2017 yildan keyin O'zbekiston Respublikasiga jalb qilingan xorijiy investitsiyalar va umuman iqtisodiyotga yo'naltirilgan investitsiyalar hajmi undan oldingi davrga nisbatan 2 barobar ko'pligi ham bu sohada hukumat tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlarni qanchalik katta ekanligini ko'rsatadi. Birinchi o'rinda bu hududlarni eksport salohiyatini rivojlantirishga qaratilgan bo'lsa, undan ham muhim bo'lgan bir vazifa aholini ish bilan ta'minlash, ya'ni ish o'rinlarini yaratishga qaratilganligi bu muhimdir. So'nggi yilda o'zida 700 dan ortiq loyihaga qariyb 8 milliard dollarga yaqin kafolatlanmagan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyani jalb qilinishi ham O'zbekistonda ishlab chiqarishi, sanoatni va qolursa yalpi ichki mahsulot hajmini oshirishga qaratilganligi bilan belgilanadi. Lekin biz bir narsani eslab chiqarishimiz kerak emas. Har bir jalb qilingan investitsiya, har bir olingan tashqi qarz, har bir dollardan samarali va optimal foydalanishimiz kerak. O'shandagina hududlar ham rivojlanadi, eksport salohiyati ham oshadi. Shu bilan birgalikda albatta uni samara ko'rsatgandan keyin tashqi qarz qaytarish masalasi ham ancha oson kechadi. Oxirgi 4 yilda Buxoro viloyatida ham
umumiy qiymati 16 trillion so'mlik investitsiyalar o'zlashtirilgan va buning natijasida viloyatimiz hududida 55200 taga yaqin yangi ish o'rinlari yaratilgan va 1900 ta korxonalar tashkil qilingan. Oldingi yillar bilan taqqoslaganda juda katta ijobiy o'zgarish. Lekin bundan ham katta imkoniyatlar, sharoitlar yaratib berilganki, afsuski biz rahbarlar hali bu imkoniyatlardan to'liq foydalana olganimiz yo'q. Buxoro viloyati misolida to'xtaladigan bo'lsak, yig'ilishda ham juda haqqoniy tanqid qilindi. Bu birinchi navbatda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish hajmi mana shu o'tgan davrda bor yo'g'i 22% ni tashkil qiladi. Yig'ilishdan kelib chiqib, Buxoro viloyatidan birinchi navbatda biz investitsiyalarni hajmini ko'paytirish bo'yicha tizimli ishlarni yil yakunigacha olib boramiz. 248 million dollar o'rniga imkoniyatlar bor. Biz bu raqamni kamida 300 million dollar to'g'ridan-to'g'ri o'zlashtirilishini ta'minlaymiz. 21 yilda 1616 loyihalarni shakllantirib, 8,5 trillion so'mlik loyihalar shakllantirildi. Shulardan 28646 ish o'rinlari yaratish belgilab olindi. Bugungi kungacha 668 ta loyihamiz ishga tushirilib, 4841 ta ish o'rinlari yaratildi. Yana 948 ta loyihalarni amalga oshirib, 23800 dan ortiq ish o'rinlarini yaratish belgilab olingan. Bugungi kunda hamma loyihalar bo'yicha moliyalashtirish ishlari amalga oshirilib, to'liq ishlar boshlab yuborildi. Albatta, qalovi topilgan joyda sanoat ham rivojlanadi, iqtisodiy o'sish ham ta'minlanadi. Masalan, Mirzaobod hamda Qo'shtepa tumanlarida sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmlari bir necha baravarga ko'paydi. Xo'sh, bu nimaning hisobidan o'sishga erishildi? 2020 yili Qo'shtepa tumani qizil hudud deb e'tirof qilingandi va oldimizga maqsad qilib qo'ygandik, loyihalarni 2 barobarga oshirish. 2020 yilda sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 513 milliardni tashkil qilib, bu o'tgan yillarga nisbatan 2 barobar ortiqqa o'sganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, buni o'sishda birinchi navbatda mana muhtaram prezidentimiz bevosita o'zlari bosh islohotchi bo'lgan paxta to'qimachilik klasterlarining tashkil qilinishi va mana shunday qishloq tumanlarda yangi ishlab chiqarish quvvatlarini amalga oshirish bu birinchi navbatda o'zining ijobiy natijasini ko'rsatdi. Shuni alohida ta'kidlab o'tish joiz, muhtaram prezidentimiz biz hokimlarga va barcha sektor rahbarlariga barcha sharoitlarni yaratib bergandan so'ng mana shuni rivojlantirish bo'yicha mana shunday vazifalar belgilab berdi. Hozir yana yangi investitsiya loyihalari shakllanyapti. Jumladan mana shu global tekstil korxonasini keyingi loyihasi 100 million dollar miqdoridagi mana shunday xorijiy investitsiya jalb qilish va pirovardida 2700 dan ortiq yangi ish o'rni yaratish loyihasi Qo'shtepa tumanini Yo'ldoshobod mahalla faollar yig'inda 18 gektar sanoat zonasi tashkil qilish loyihasi bugungi kunda mana tasdiqlanish arafasida turibdi. Bu ham albatta Qo'shtepa tumanidagi 3000 ga yaqin bo'lgan mana shunday ishsiz aholimizni doimiy ish bilan bandligini ta'minlash, ularni kam ta'minlanganlar ro'yxatdan chiqarishda juda ham bizga qo'l keladigan loyiha bo'lyapti. 2021 yil yakun bilan o'zimiz oldimizga 750 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarishdi hamda 30 million dollarlik sanoat mahsulotlari eksport qilishni oldimizga maqsad qilib belgilab oldik. Mana 2019 yilda tumanda sanoat mahsulotlari eksporti 1 million dollarga ham bormasdi. 20 yilda 6,5 millionga va bu yil mana xudo xolasa 21 yilda sanoat mahsulotlari eksportini 30 million dollarga yetkazish oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Elektr texnikasi tarmog'ida 140 million dollarlik 45 ta loyiha. Farmatsevtika yo'nalishida 146 million dollarlik 36 ta loyiha. Charm-poyabzal sanoatida 202 million dollarlik 112 ta loyiha ishga tushiriladi. O'z charm sanoat uyushmasi oldiga ham xomashyo chuqur qayta ishlash va sohada amalga oshirilayotgan investitsiyalar samaradorligini oshirish bo'yicha bir qator muhim vazifalarni belgilab berdilar. Xususan 2021-22 yillarga mo'ljallangan investitsiya dasturi doirasida 421 million dollarlik, shundan 197 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya bo'lgan 248 ta investitsiya loyihalarini amalga oshirishni yakunlash bo'yicha topshiriq berdilar. Mazkur investitsiya dasturi doirasida joriy yilda sohada 202 million dollarlik 112 ta yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarishga mo'ljallangan investitsiya loyihalari amalga oshirilishi ta'minlanadi. Prezidentimiz o'zlari alohida ta'kidlab o'tganlaridek, sohada xomashyoni chuqur qayta ishlash, yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar yaratish, sohadagi bo'shliqlarni
to'ldirish va investitsiya loyihalarini amalga oshirishdagi yuqori samaradorlikni ta'minlashga asosiy e'tiborni qaratishga urg'u berdilar. Shu munosabat bilan 3.5 sanoat uyushmasi ham joriy yilda amalga oshirilayotgan investitsiya dasturi doirasida 10 dan ortiq xomashyoni chuqur qayta ishlash va tayyor mahsulotgacha yetkazish, sifatli charm xomashyosi ishlab chiqarish, 50 dan ortiq tayyor poyabzal mahsulotlari ishlab chiqarish, poyabzal mahsulotlarini ham strukturasida ayollar va bolalar poyabzalini ishlab chiqarishga asosiy e'tibor qaratilmoqda. Buning natijasida joriy yil yakuni bilan 112 ta loyiha doirasida 11200 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratiladi. Bu loyihalarda eng asosiy natijasi sohani eksport salohiyatida o'zini aksini topadi. Ya'ni o'tgan yilga nisbatan sohada tayyor mahsulotlarning eksportdagi ulushi 2 barobarga oshib, yil yakuni bilan 420 million dollarlik tayyor mahsulotlar eksport qilinishi ta'minlanadi. Shu bilan birga prezidentimiz mazkur videoselektor yig'ilishida hududlarda o'sha hosil bo'layotgan xomashyoni to'liq qayta ishlanishini ta'minlash, hududda mahalliy sanoatni yanada rivojlantirish, hududni salohiyatdan yana ham kengroq foydalanish ta'minlash maqsadida respublikamizni 10 ta shahar va tumanlarida charm poyabzal sohasiga ixtisoslashgan maxsus kichik sanoat zonalarini tashkil qilish bo'yicha alohida topshiriq berdilar. Kichik sanoat zonalarida amalga oshiriladigan loyihalarni moliyalashtirish uchun 50 million dollar qo'shimcha kredit mablag'lari ajratilishi to'g'risida aytib o'tdilar. Mazkur hududlarda kichik sanoat zonalarida amalga oshiriladigan 250 dan ortiq istiqbolli loyihalar shakllantirilyapti. Bu loyihalarning umumiy qiymati 500 million dollardan oshadi. Eng asosiysi kichik sanoat zonalari o'sha hududlarda imkoniyat salohiyatlaridan to'liq foydalanish imkonini beradi. Mahalliy sanoatni rivojlantirishda har bir hudud o'ziga xos salohiyatga ega. Faqat ularni ishga solish zarur. Misol uchun mebel mahsulotlari ishlab chiqarishga. Hisob-kitoblarga qaraganda, qo'shni davlatlarni ham hisobga olganda, mebel mahsulotlari bozori mamlakatimizda 2,5 milliard dollarga teng. Albatta, bu juda katta natija. Siz ayni daqiqalarda guvohi bo'lib turgan mana shu mebel mahsulotlari o'zimizda ishlab chiqarilgan va xorijning hech bir mashhur brendidan aslo qolishmaydi. Mana shunday mebel mahsulotlarini ishlab chiqarishni kengaytirish maqsadida davlatimiz rahbari respublika hududlarida mebel sozlik sanoatini rivojlantirishga qaratilgan chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. Unga ko'ra 15 ta hudud mebel sozlikka ixtisoslashtiriladi. Ushbu hududlarda mebel sozlikka ixtisoslashgan kichik sanoat zonalari tashkil etilib, 200 million dollarlik 450 ta loyiha amalga oshiriladi va kamida 7,5 mingta yangi ish o'rni yaratiladi. Mana prezidentimizning 51-55 qarori bizni juda ham xursand qildi. Biz mebel sozlari o'taga yetgan katta sharoitlar yaratib turibdi. Hozirgi kunda biz 30 dan ortiq turdagi mebel mahsulotlarini ishlab chiqarib turibmiz. Kelgusida 60 dan ziyod turdagi mebel mahsulotlarini ishlab chiqarishib, qo'shni mamlakatlar Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmanistonga eksport qilishni ko'zlab turibmiz. Mana bugun Xonqa tumanimizda 10 gektar yer maydoni ajratilmoqda, sanoat zonasi bo'ldi. Bu bizni juda xursand qildi. Endi bizda o'sish ham bo'ladi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlab turibdilar. Biz yoshlar qarab o'tirishimiz kerak emas. Faoliyatimizni kengaytirib, sanoat zonamizdan foydalanib, yurtimizga foydasi tegadigan ishlarni qilishimiz kerak. Bu kabi chora-tadbirlar sanoatning driverga aylangan boshqa tarmoqlarda ham o'z aksini topadi. Samarqand viloyatida joriy yil yakuniga qadar elektrotexnika sohasida umumiy qiymati 381 milliard so'mlik 8 ta korxonaning 13 ta investitsiya loyihasini biz amalga oshirishimiz kerak. 391 milliard so'mlik turli xildagi elektrotexnika mahsulotlari ishlab chiqarilib, viloyatimiz byudjetiga qariyb 47 milliard so'm tushumlar bo'ladi. Ishlab chiqarilgan mahsulotlarni 25-30% biz eksportga yo'naltiramiz. Qariyb 50% import bilan keladigan mahsulotlar o'rni qoplanadi. Misol tariqasida aytishimiz mumkin, Urgut tumanida Sanferi korxonamiz bor. O'zini hozir loyihasini amalga oshiryapti. 150 milliard so'mlik loyiha qiymati. Loyiha bo'yicha gaz plitalar, elektropechlar, maishiy sovutgichlar, sovutish uskunalari, konditsionerlar ishlab chiqarish loyihalari amalga oshirilishi kerak. Shu loyiha ishga tushishi natijasida 100 milliard so'mdan ortiq mahsulotlar ishlab chiqariladi. Yana bir muhim masala bo'sh turgan binolardan samarali foydalanish. Oxirgi yillarda o'z vaqtida ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida avval bo'sh turgan 11 mingta korxona faoliyati qayta tiklandi. Misol uchun uzoq muddat bo'sh turgan sobiq Andijon mash korxonasi negizida kichik sanoat zonasi tashkil etilib, 24 ta yangi korxonada 1000 dan ziyod ish o'rni yaratildi.
6,5 gektar yer maydoni hamda 30 ming kvadrat bo'sh turgan ishlab chiqarish binolari mavjud edi. Korxona ishlamasdan umuman bankrot holatiga kelib qolgan edi. Shu joyda kichik sanoat zonasi tashkil qilindi, tadbirkorlarga bo'lib berildi. Hududimiz hammasi 20 ta tadbirkorlik subyektiga bo'lib berilgan. Ular tomonidan bugungi kunda 24 ta umumiy qiymat 150 milliard so'mlik loyihalar ishga tushirilib, 700 nafardan oshiq ishchilar ishlayapti. 2 milliard 300 million so'mdan ortiq import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarildi. Bundan tashqari 7 million 270 ming dollar miqdorida mahsulotlar eksportga chiqarildi. Birgina shu ko'rib turgan Dinar Tekstil korxonamizga 12248 kvadrat bino inshootlar ishlab chiqarish qilish uchun berilgan. Korxona tomonidan bugungi kun holatiga 70 milliard so'mlik investitsiyalar kirgizildi. Shundan o'z mablag'i 26 milliard so'm, bank krediti 44 milliard so'm tashkil qilindi. 2020 yil davomida korxona tomonidan 15 million dollardan ortiq mahsulotlar eksport qilindi. Bugungi kun holatiga 65 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarildi, 7 million dollarlik mahsulot chetga eksport qilindi. Bugungi kunda bo'sh turgan va past quvvatlarda ishlayotgan yana 19 ming obyektning elektron platformasi yaratiladi. Har bir bo'sh turgan obyekt viloyat, tuman va shahar hokimlarining investitsiyalar bo'yicha o'rinbosarlariga nomma-nom biriktiriladi. Ish davomida eksport bo'yicha prognoz ko'rsatkichlarining bajarilish holati ham muhokama qilindi. Hisob-kitoblarga ko'ra, bu boradagi imkoniyatlarni to'liq ishga solish, bozor konjunkturasi tufayli yuzaga kelgan qoloqliklarni boshqa tarmoqlar va qo'shimcha mahsulotlar eksporti hisobidan qoplash imkoniyati mavjud. Bizani zaxiralarimiz ko'p, hozir shularni ustidan ishlayapmiz. Bu borada ham o'zimizga belgilab olgan prognozlarimizni yana 30% ga oshirgan miqdorda 130% ga bajarib, qo'shimcha ravishda yana qariyb 318 million dollarlik mahsulotlar eksportiga erishiladi va natijada yil yakuniga qadar 500 million dollar miqdorda mahsulotlar eksportga chiqarilishi ta'minlanadi. Eksport rejalarini bajarish bo'yicha so'nggi yillardagi shu Prezidentimiz tomonidan viloyatimizga berilgan amaliy yordamlar, mana shu to'g'ridan to'g'ri investitsion loyihalarni amalga oshirishdagi chet el grantlarini berish evaziga qishloq xo'jalik mahsulotlari eksporti, shuningdek sanoat mahsulotlari eksporti ancha oshdi. Bugungi yarim yillik rejamiz to'liq bajarildi, yil yakuniga belgilangan rejalarning to'liq bajarilishi ta'minlanadi. Investitsiya iqtisodiy rivojlanishning eng muhim formulasi. Xorijlik ekspertlarning mulohazalari, nufuzli nashrlarda chop etilayotgan sharhlardan anglash mumkinki, O'zbekistondagi o'zgarishlar salohiyatli investorlarga ham ma'qul kelib, ularga ishonch bag'ishlamoqda. Buni joriy yilda 7 milliard 700 million dollar miqdoridagi to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va kafolatlanmagan kreditlar jalb qilinayotganidan ham anglash mumkin. Bu albatta o'zining ijobiy samarasini namoyon qilib, xalqimiz turmush darajasini yanada yaxshilanishini ta'minlaydi.